Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarga bir marta salom berib yubordim. Hayajon bor, yengimizadi. Mana mijozimizlarni o'zlari narisimiz haqida bir bahoni berib gapirishdi. Qanaqa qalay chiqdi? Okeanimiz baraka topsin. Narisimiz tayyor bo'ldi. Zo'r chiqdi. Srokligidan oldin olib kelishdi. Desavok. Zo'r chiqdi. Sizlarga ham taklif qilamiz. Ko'rishinglar o'zinglar. Ketilgan vaqtidan oldin keldi, ham pul olmasdan qo'yib berdim.